Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Shim haqidagi videomizni davom ettiramiz. Navbatdagi assortimentimizdan boshladik. Xo'p, navbatdagi assortimentimiz Hugo Boss brendidan. Bu safargi videomiz jinsalar haqida bo'ladi ko'proq. Akalar, shim kiyishlikda birinchi o'rinda og'iga ahamiyat berishlaringni iltimos qilib qolaman. Mana shim olishlikda mana ko'ring. Bu shimlarimiz turbo fason deyiladi. Og'lari og'li chiqadi. Aytgan razmeriga, degan razmeriga bemalol tushadigan assortiment hisoblanadi. Ko'rishlaringiz mumkin. Razmeri 38 razmer. Bemalol o'sha pastlarigacha poychalarini ko'rayotganlar bo'lsa, mana bir xilga odamlar, soni bor insonlar chiqib qolishi mumkin. Mana bemalol tushaveradi. Sonlariga ham oxirigacha o'sha mayda bo'g'ma, bunaqa joyi tor degan narsa chiqmaydi. Og'ir hisoblanadi. Birinchi o'rinda o'sha og'iga qarab olinsa manfaatli bo'ladi. Qiynalmaydi ham. O'sha kiygan odamga bemalol misol o'tirib turishiga ham qiyinchilik ortiqcha muammo keltirmaydi. Xo'p, razmeri 38 razmer. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak 125 ming so'mdan qilib beraveramiz. O'zbekiston bo'yicha dostavka xizmatimiz bor. Bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. 125 ming so'mdan. Xo'p, navbatdagi shimimiz. Xo'p, ochiqroq kiyaman deganlar uchun ko'rishlaringiz mumkin. Bu 36 razmeri. Buni ham razmeri katta chiqqan. Mana ko'rishlaringiz mumkin. 36 razmerda chiqqan. Ikki tomonlama ko'rsatib o'tyapman. Mana ichlariga ham ahamiyat berishlaringiz mumkin. Alohida o'sha urinadigan joylariga bunday qilib mustahkam qilib ishlangan. Mag'azlariga ham mana ayni o'sha urinadigan bosimli joylariga chiroyli qilib o'sha puxta qilib zashtalarni qilib ketgan. Alohida tikilib ketgan. Sifatlari ham joyida. Mana og'lari ham oliy ishlangan. Ko'rishlaringiz mumkin. Cho'ntaklari ham alohida ishlagan. Mana keyin yana bitta narsa, bunaqa joyga ahamiyat bersalaring, har xil belgilari bo'ladi. O'sha 40 graduslikda qanaqangi holatda dazmol qilish kerak, o'sha holatlarini ko'rsatib o'tilgan. Bu asli Xitoydiki, mana 36 razmeri. Endi model Turkiya deb qo'ygan. Buni modeli Turkiya. O'zi asli Xitoyda ishlab chiqarilgan. Misol Turkiya deb yozib qo'yilgan. Asli yozuv unaqa emas, Turkiyaniki emas, lekin Xitoyda ishlab chiqarilgan bu. Ko'rishlaringiz mumkin. Buni ham og'lari og'lik, ko'rinishlari ham katta chiqqan, ishlangan. 36 desa 36 razmerga bemalol tushadigan shimimiz. Bunimizni narxi 135 ming so'm qilib beramiz. Bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Xo'p, navbatdagi shimimiz bu ham Xitoydiki. 110 ming so'm, 95 ming so'mgacha, 110 mingdan 95 minggacha sotilayotgan shimimiz. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Razmeri 34, lekin asli 33 razmeriga tushadigan shim. Mana juda ko'pchilik mashinada nima qilib qolishadi? Shunaqa 95 mingga ham shim ko'rdik-ku deydi-yu. Aslida holati shunaqa bo'ladi. O'zi 34 razmer mana, 34 razmeru, lekin asli 32 tushadigan razmer mana. Mana razmeri to'liq razmer bo'lsa 34 razmer tushaveradi. Lekin aslida menga umuman tushmaydi. Ko'rib turibsizlar, mana o'zim ko'rsatib ham beraveraman. Tor. Bunday bo'lib tor bo'lib qoladi. Orqa kiyolmaysiz. Mana ko'rib turibsiz. Asli 34 razmer emas. Mana. Endi firmasini ko'rsatib o'tirmayman. Mashinga ahamiyat berib qo'yinglar mana. Birinchi o'rinda og'lari qarang. Tor ko'rinib turadi. Bunday qaraganingizda o'zi razmeri ham aytib turadi. Keyin cho'ntaklarida bunday tortganingizda bunaqa cho'ntaklari, bunaqa joylari chiqib turadi. Bu arzon shim hisoblanadi. Mana astarlari ham juda yaxshi ishlanmagan. Hech qanaqa cho'ntaklarini ham bir alohida bir mag'azin qo'ymagan, hattoki o'sha shunchaki ishlab bergan xolos. Shuning uchun hali mashinga ahamiyat berishlarini so'rayman. Shim olishida juda adashishyapti. Misol bizga kelib olib
90 mingga oldik-ku, 80 mingga oldik-ku deyishyapti. Lekin u razmeri chiqmaydi. Siz aytgan razmerni qilmaydi, siz aytgan xizmatni qilmaydi, siz aytgan xohlagan nima deydi, sifatni bermaydi. Shunga alohida ahamiyat berishlarini so'raymiz. Farqida hech qancha emas. 35 ming, 40 ming boringki, shuna narsa bor. Ayrim odamlar buni 150 mingga ham olyapti. 150 mingga olib olyapti. Lekin kiyganingizda yaxshi xizmat qilmaydi. Sifati zo'r chiqmaydi. O'shuning uchun o'sha sifatlariga ahamiyat berishlarini, chiziqlariga, palasalariga, o'sha og'lariga ahamiyat berib olinsa, ancha maqsadga muvofiq bo'ladi, yaxshi xizmatingizni qiladi. Baribir ham o'sha 30 ming, 40 ming bilan ham baribir o'sha mahsulot olasiz, lekin qiynalib kiyasiz. Og'da kiyishda, o'tirib turishlikda jicha qiynaydi sizni. Lekin mana u narsani oldingi ko'rsatgan shimlarimiz og'larda kiyishlikda qiyinchilik bo'lmaydi, odamga qulaylik beradi. Kiyimni olishdan maqsad o'ziga qulaylik sotib olish. Mana shunday kiysangiz ham, mana shunday kiysangiz ham kunimiz o'taveradi. Lekin mana shunday kiysangiz odamga qulaylik beradi, rohatlanasiz, kiyganingizda harakatingizga ham, ishlashda ham qulaylik beradi sizga. Alohida kiyim olishlikda puliga ham emas, birinchi o'rinda sifati bilan qulayligiga e'tibor berib olish kerak. Odamlar hali ko'proq arzon bo'lsa bo'ldi deydi-yu, lekin aslida bu xato. Arzonlikda emas. Arzonga ham chiroyli qilib assortiment qilsa bo'ladi, moslansa bo'ladi. Endi lekin birinchi o'rinda men ahamiyat berishingizni so'rayman. Qulayligi bilan sifatiga ahamiyat bersangiz, pulingiz ham tejaladi, pulingiz yoningizga qoladi. Misol qulayligingiz ham yaxshi bo'ladi. Qulay bo'ladi. Kiyishingizga oson mazza qilib kiyasiz. Xo'p. Navbatdagi shimimiz, xo'p. Hozir kunda o'sha trend bo'lib turgan shim shalvar deb atalyapti. Hozir o'zimiz tilda tushuntirganda shim shalvar hisoblanadi. Bularni beliga rezinkalar qo'yib qo'yilgan mana. Cho'zilaveradi ham, kamar taqsangiz ham bo'laveradi bemalol. Misol ip bilan baylab olsangiz ham bo'laveradi. Bunday oqlari oqlik, zamoylik, mana cho'ntaklariga ham asosan ahamiyat bergan mana. Alohida mag'izlarda ishlagan. Juda chiroyli qilib, har bitta bunaqa joylariga mana oqlariga cho'zilib ketmasligi uchun, yetilib ketligi uchun zashtalarini qilingan, 2 martalab tikilgan, ichlarini ko'rsatib o'tyapman, hurmatli obunachilar mana. Mana cho'ntaklariga ahamiyat bering, katta qilib ishlagan cho'ntaklarini, mana assortiment razmerlarini ham alohida mana materialni sifatini sana shuni ko'rsatib o'tilgan paytda. Yana qaytini ko'rsatish mana bunaqa joylarini ham ketmasligi uchun alohida ishlangan. Bu shimlarni olganingizdan keyin 1-2 yil xizmatingizni qiladi. Bitta mahsul tashab, kiyib olib tashab ketadigan shim hisoblanmaydi. Keyin o'tirib turganingizda og'lari qiynamaydi. Ko'rishlaring mumkin. Og'lari ham og'li. Iloji boricha o'sha bo'ylaringga, razmeriga, misol 1.60 dan 1.75 gacha bo'lgan razmerda bo'ylari ham misol ortiqcha chevarga ham borib o'tirmaysiz. Bo'ylari ham plotniy bo'lib, chiroyli bo'lib tushadi. Xo'p, orqa tomonlarini mana cho'ntaklarini ishlagan, klapinli qilib, admanka emas, chuqur o'sha cho'ntaklari bor, bemalol qo'l sig'yapti. Ko'rishlaring mumkin. Marotto firmasi ekan, Xitoyda ishlab chiqarilgan. Kачествоsi zo'r. Bitlari ham juda chiroyli. Misol ko'ylaklar bilan ham bemalol aytaveradi, o'sha futbolkalar bilan juda chiroyli aytadi. Buni narxiga keladigan bo'lsak, 155 ming so'mdan narxi. Assortimentlari bor. Qora, tomli, siniy, seri sveti ham bor. Bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Kiyimlar haqida, shimlar haqida biroz bo'lsa ham ma'lumot berdik deb umid qilaman. Iltimos kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Yana kommentariyada fikrlaringizni kutib qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.